o'zi futbol emas, o'zi любой sportni shunaqa, masalan bugun yaxshimisan, ozgina sifat bo'lsa сразу обсуждение boshlanadi. Bu so'zlaringiz tushunmayman to'g'risi. Operatsiyaga uchib ketdim Turkiyaga, yo'qda ozgina nima deydi, muvaffaqiyatsiz bo'ldi birinchisi. Ya'ni Jalol aka ham Masharipov masalan uni ustidan kulish anaqasida qilmagan. Kimligini aytmasangiz ham aytsangiz, men sizni hurmat qilmayman masalan. Ko'pira ham shunaqa tushungan balki. Nechta shu VAR tizimi foydalanilgan o'yinda qatnashgan bo'lsam, to'g'risi men uncha qoniqtirmadi. Gumon yomon narsa bari. Yana mana bu intervyuda bitta o'ylab javob berib bo'lmaydigan narsada, uni yaxshilab o'tirib maslahat qilaman. Maslahat qiladigan odamlar, insonlarim bor. Bu gap rostdan ham bo'lgan, chunki masalan Ektor Kuper paxtakor hakamlar jamoasi degan gapga qo'shilasizmi? Menimcha ham. Assalomu alaykum iymonli qalblar, onlayn keng intervyularni davom ettiradi va biz bugun futbolchi Lokomotiv jamoasi yarim himoyasi Javohir Siddiqov bilan hammasi haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tashrif uchun tashakkur, yo'limizdan kelganingizga rahmat. Rahmat sizlarga. Xo'p, Javohir aka, oldindan bir narsani iltimos qilaman, an'anamizga muvofiq, agar qaysidir savolim sizga yoqmasa yoki javobini sir tutishni o'zingiz uchun ma'qul deb bilsangiz javob bermang. Montaj jarayonida kesish masalasi bo'yicha muammo bo'lmasligi uchun hozirdan iltimos qilaman. Siz gapirib qo'ymasangiz, men hech narsani qo'shib qo'ya olmayman. Qisqa qilganda shu, ayni kunda nimalar bilan bandsiz? Hozir nima deydi hozir? Ozgina tanaffusga chiqqanmiz. Chunki milliy jamoamizning o'yinlari bor, o'shanga hozir Toshkentda yig'in trenirovka mashg'ulot davom ettiramiz jamoa bilan. Xo'p, Javohir aka, bir nechta savollar bor. O'zimiz bu safar savollar tuzmadik, sababi tomoshabinlardan kelgan savol anchagina va ularni orasidan ham yaxshiroqlarini terib olishga harakat qildim. Javob berasiz degan umiddaman. Xo'p, boshladik. Rostdan ham Konstitutsiya kunida tug'ilganmisiz? O'zingiz ham bolaligingiz haqida nimalarni aytib bera olasiz tomoshabinlarga? Shu rostdan ham 8-dekabr tug'ilganmiz. Bolaligimiz shu, asosan shu futbol olamiga shu yoshlikdan qiziqish bo'lgan. Oila masalan, qarindosh urug' umuman bizani anaqa avlodda futbolchilar yo'q. Futbolchi yo'q, sportsmen yo'q o'zi. Lekin mana xudo shuni nasib qilgan ekan. Shu futbolchi yoshligimdan o'zi uydagilar ham aytadi, shu emaklab ko'p tepgansan deb. O'shanda yoshlikdan qiziqish bo'lgan. Ko'chada o'ynab yurganmiz katta kishilar bilan. Keyin bir kun ko'chada katta kishilar, endi bizni kichkina, men o'zi jussam ham kichkina, o'zi yosh bo'lganman, kattalar bilan o'ynab qattiq yiqilganimda, shu keyin odam shu adashibsam 7 yoshimdami futbolga olib borganlar paxtakorga. O'shandan beri mana 7 yoshimdan beri futbol bilan shug'ullanaman. Necha yilingiz paxtakor bilan birga bo'ldi? Endi anu detskiy shkola paytidan hisoblaydigan bo'lsa, 7 yoshdan bo'lsa, shu 18 yoshimda 1912 Qo'qon jamoasiga ketganman ijara asosida. U yerda qancha o'ynaysiz? 2 yarim yil. 3 yil, 3ta mavsumda, 2 yarim mavsum, 3 yil. Keyin yana Paxtakorga qaytdim. Asosiy faoliyatingiz Paxtakorda bo'lgan baribir, hozircha ham. Endi nima deydi, fundament Paxtakorda boshlanganda. Maktab Paxtakorda. Ha, professionalni uje Paxtakor asosiy tarkibida 2ta o'yin, bir 5 minutdanmi, 10 minutdanmi 2ta o'yin zaxiradan tushganman. 18 yosh paytimda keyin Qo'qon jamoasiga ijaraga ketganman. U yerda asosiy tramplin, asosiy professional futbolga kirib kelishim Qo'qon jamoasida bo'lgan. Tushunarli. Xo'p, kimga ixlosan futbolchi bo'lishni maqsad qilgansiz? Ya'ni bu yerda kumiringiz haqida savol berilgan. Endi bilmadim, kumir yoshlik paytda endi biz futbol nima aslan o'zimizga keladigan bo'lsa, o'sha Mirjalol aka Qosimov o'yinlariga ko'p odam ham shu zborniy o'yinlariga olib tushardilar. Paxtakor unda stadion eski bo'lardi. O'zimizdan shu Mirjalol akagada. Xo'sam. Va Paxtakorga borgan paytingizdan boshlab yarim himoyada o'ynaganmisiz? Endi
سل بلاسلام کیشکی نپاکلی نپایت انقدر پازیتی تلمیدش یا اساساً این فوتبال کرکی نپای پازیتی تارت پیتی کیه اون شنگی خراب کیه مربی اوج انقدر اینتلیکتی بالو اوج انقدر تاپ کره بلش کرده خرابی تو بالانه کیه اوج سال 10 یاشتن اوت کندن کیه مثلاً دین بلکه 10 یاشتن فوتبالی کرکی لدیگر بار مثلاً اون یوش او ترینر گه باالو کره بلسه خد که تلسه اوز ترینر اوج تلب پذیرش خویاده من خودم چه دیم اونی گم من نوشه کیچکی نپایت من خودم دو اونی گم من که یه نمادی وینگر خنات دو اونی گم من که یه خایس تو رامین شو برنش مربیم عدهش مثلا 15 یوش میدم 15 شو یوش تام اوج شانو یارم خواهی گه مرکزی کورگل یا آلدرا خودم کار شان نگیم شنا خوب کیتیم شو پدید سر اوزم میر کن خسخلم هم مثلا حاضر گیج جا آخر که نبته گی سوال پخت کار که قرش او اینده پینالتی بلگیلن سوال لکمتیف و اینچلر تپشیم کنون سزگه بیرش سه تپر مدیز بو برنج سه و او گل بسه نشان لر مدیز بو کنج سه بو البته اگر جمع داشت لمنگه اساسا بو نرسانه مربی حل خلده کب جمع لده کوب جامانه پشتی خم است. این بیلگیلنسه مثلا اوزم ده خوش بوده البته آگم بولارم لیکن نشان لمه گم بولارم چون ارلی خوکان برمی تو قیزونی که جماسه نیچ پلا ولی آگم سست دیگن سوال بار این ده بود سر بلا خواسته چون ارلی یعنی تکلیف چی سو اتر مدیست خاضر که حالت شو جامعه این ده بلمعلم نسخ بونه یخش لب اویلب کردیم مثلا بو کچکی گینه ممنقه انترو این جواب بیار بو میگن نرسیده اونو یخش لب اوتره مسئلت خلی من مسئلت خلی دیگه آدم لب انسان لرم بار شلی بلا اوتره بر اویل اب کورش کری لکم اتفتی که خاضر که خالت ایزدن قنات لن اسم؟ قنات لن اما اوزم قرارم اوزم قرارم فرمت خلی من باشق چیمپیونت لردن تکلیف لر بارم اگر آسیا جماع لردن تکلیف لر چشسه عرب جماع لر سزگه کپ راق مقل می یا که شرقی منطقه دگه شو جنوبی کره یپون یا که خطای چیمپیونت لرم اند مثلا هر بیت فوتبالچه مثلا لیگر بولش بوله وینا کورش که خخ لیده مثلا عرب تام منم چه کپرا یا سه تا کنی یا کاری یا پوینه چون که من فکرم یان مثلا وشی لیگ هست مثلا از بزن از بزن فوتبالچه داشته که یکی دیم من خدمت فعالیت آبار شد لیکن اوش برنش لیگلاره برنچه که بره ویشی لیگه آلی لیگه سه من فکرم ده کچلی را ده بویلردم لیکن حاضر من عرب کمنده لر جده کب بزنه هم اوزم زن ارتا لرم زبار اوینا ده اوین لرم گپلش همزه لیکن عرب جماع لر عرب چیمپیانت ده هم حاضر نمیدیده من خطا آقا گنه کم من اولانه گپ بویی چه شانچلی بال لنه گپ ده انچه کچلی اولی هم اویم بویم مثلا معقول که لده ده بویلی من چنارلی اوزبیک فوتبالچیلردن نمو چون تکنیک و ایمپایت اونچالی نمایش ایتلمیده جلال دن مشاری پفتن تشکر باشقا فوتبالچیلرده دیرلی فیندلرنه کورمیمز دیگن سوال بار بو قنه قدر بیروق بولده ما؟ سوال چون اکتر کوپیر دورده بر مشاری پف قیستر اوینده قنه قدر فیند قیگنده مرابی اونگه نمدر دیگن بو فوتبالچین اصودن کلش یکی نمدر دیب گپرگن دیگن گپل بر ایلن اوده بو گپ راستن هم بگن چونکی مثلا اکتر کوپیر مثلا فیند خلیش که ایلی نمیدار مثلا اوزن ایرکین توش که چقدر چان قرچلی قیگن مربی مست فقط او این ترکمنستان بلن بگن بزه یری خساب توی تاد کن بگن بزه که بود این ده کوپیر خیال ده مثلا هر دایم بو انقده یاش کات ده اسکی مکته وکیل اون استگی یا اون اقده مخشم است من پروست اون مثلا انقصه فرموله سه دیسپلینه برینچ ورنده ترارده او چون ی سپرنیک که نمیدید خورمت خلیش کری دیگه خیال ده برنج و شاید چونم از گنه تنبیخ برگن تنبیخ دیگه نم این ده کریم از لوچ خمه اونه لیکن مثلا باشق پاید بوسه اونه که جماعه فایده که دره دیگه فیلم بوسه کنیشه هیچ خیلی حسی مربی منم چه خرشلی خمیده یری خساب دیگه من منته کری مسید ده خساب لنگن ده تا خود ده مثلا اونه مشارستان بگن جلاله که هم مشاری پفو مثلا اونو سودان کلش من قصد قمه گم چون که من یخش بلم اونو خیالن فکردن مثلا اونو قله دیگم بالم است مثلا لیکن همه برخلم است مثلا اونو طور چونه دیگم بار مثلا نا طور چونه دیگم بار چون هم کوپیر هم چونه چونگم بلکی
Otabek Shukurov kuchlimi yo Aziz Haydarov kuchlimidi? Endi masalan Aziz Haydarov o'zini paytida juda ajoyib o'yinni ko'rsatgan, lekin masalan ikkalasini solishtirishmas, lekin Otabek o'sha Aziz akani o'riniga qarab hozir ketyapti, bemalol ayta olaman. Lekin solishtirib bo'lmaydi masalan. Futbolchilarimiz orasida yulduzlik kasaliga chalinganlar bormi? Kimligini aytib bersangiz shartmas, o'zingizni kuzatganlaringiz bormi? Endi yulduzlik kasali masalan hozir men nima deydi? Futbol ichida men futbolist qachon men masalan yomonman. Siz masalan siz jurnalistsiz deb tasavvur qilinglar. Siz boshqa jurnalistsiz, siz nimadir mana shunaqa yomon tomonini kim bo'lsa, kimligini aytmasangiz ham aytsangiz, men sizni hurmat qilmayman masalan. Kak butda men ham shunaqa javob. Tushundingizmi o'ylayman. Yaxshi, futbol ichida o'zingizga nisbatan adolatsizlik bo'lganmi? Menimcha bo'lmagan. Balki bo'lgandir, bilmadim. Lekin adolatsizlik asosan ko'pchilik fikrida murabbiy tomonidan bo'ladi, masalan. Bo'lganda ham menimcha aytmagan bo'lardim u. Eslamadim. Xo'p, O'zbekiston Superligasida VR tizimi bor, ammo lekin bu tizim hamma o'yinlarda ham ishlamaydi. Bu Superligamizga yoki futbolchilarga qanday bosim, qanday yuklama yoki qanday yaxshi natijalar berishi mumkin? O'zimga foydasi qanaqa? Endi masalan, bu VR tizimi juda anonima deydi. Qiyin-da buni anaqa qilish, olib kelish, men ishlatish mayli, olib kelish, olib kirishda biz xursandmiz. Osiyodagi sanoqli mamlakatlardan bittasimiz, lekin hozircha VR bo'yicha o'shani aytmoqchiman. Masalan, olib kirish qiyin-da. Masalan, o'sha jahon talabiga sekin-sekin javob berishga harakat qilib, masalan, nima deydi, yaxshi narsani olib kirishga harakat qilishyapti. Bunga albatta nima deydi, minnatdorchilik bildirish kerak. Lekin, masalan, shaxsan men uchun nechta shu VAR tizimi foydalanilgan o'yinda qatnashgan bo'lsam, to'g'risi men uncha qoniqtirmadi. Chunki juda ko'p vaqt oladi, masalan, biz intensivni har doim dvijeniyada bo'lamiz. VAR raz VAR-ga ketilyapti. Vaqt ko'p olib qo'yadi, temp tushib qoladi. Sovutib qo'yadi. Sovutib qoladi. Keyin muxlislar ham masalan, menimcha temp ko'ra olmaydi, maza qila olmaydi, to'xtab qoladi. Shaxsan menga uncha yoqmadi. Lekin aniq uni yaxshi narsa, foydasi bor narsa. Zamon talabining ustiga shunaqa. Xo'p. Paxtakor hakamlar jamoasi degan gapga qo'shilasizmi? Ko'pincha penaltini hakamlar ishlab berishda ayblashadi muxlislar. Yo'q, qo'shilmayman, chunki hamma ham xato qiladi. Masalan, sizning sohangizda, bizning sohada shu xatolar, hakamlar sohasida ham balki bitta-ikkita xatolik bo'lganiga, paxtagor 2 yil padrat hamma kubok olganiga balki shunaqa ko'ringan bo'lishi mumkin. Balki qanaqadir joyda hakamlar nima deydi? Hozir masalan, bu gapimdan keyin ko'p boshqa jamoalarning muxlislari masalan, nima deydi, menga nisbatan jahli chiqishi mumkin-da, masalan, boshqa tomon, yomon tomon emas, yaxshi tomondan qarab ana qilib qo'yish kerak masalan. Gumon yomon narsa baribir. Tushunarli. Nima uchun O'zbekistondan dunyo darajasidagi futbolchilar chiqmaydi degan savol bor. Bu ko'p beriladi o'zi odam. O'zbekistondan? Katta yulduzlarni nazarda tutib so'rashyapti. Menimcha bu yerda ko'proq tizimdami yoki? Yo'q, tizimda emas. Bu asosan masalan, nima deydi? Osiyoga qarab olsak, Osiyo de masalan bizani futbolchilar juda yaxshi futbolchilar hisoblanadi, chunki biz Osiyoda o'ynaymiz, masalan Osiyo chempionatida o'ynaymiz, Osiyo chempionlar ligasida o'ynaladi masalan. Masalan liga chempion emas, jahon emas, Yevropa chempionatlari bo'lganda balki shu sabab, balki men adashayotgandirman. Tushunarli. Eldor Shomurodovni navbatdagi jamoasi qaysi biri bo'lgani ma'qul deb o'ylaysiz? Agar Italiyani o'zida boshqa jamoaga o'tadigan bo'lsa, qaysi biri uni prinsiplariga ko'proq ma'qul keladi? Bilmadim, lekin u savolga masalan, Genoa ko'proq masalan, nima deydi, Abramovichning jamoaga o'xshatdi. Masalan, men uni ichida emasman, ichki muhitini bilmayman, murabbiyini bilmayman. Eldor o'zi bilan ham bu temada gaplashib ko'rmadim-u hech. Menimcha o'sha nima deydi, hujumkor ko'proq ko'proq nazorat qiladigan jamoaga o'tsa ko'proq imkoniyat bo'lib, Eldor bu imkoniyatdan yaxshi foydalana oladi. Yana ham shu gollarini hujumchi gol ursa ko'proq ko'rinadi. Menimcha o'sha Grand ko'proq ko'proq bilan nima deydi, muomala qiladigan jamoa bo'lsa kerak. Nimaga Arveladze davrida raqobat yutqizgansiz degan savol bor. Bu jarohat bilan bog'liqmi aslida? Jarohat bo'lib qoldi. Endi masalan, bu ham yaxshilik edi deb anaqa qilganman.
Balki shu sabab. Yoki ruhiy jihatmi? Yo, ruhiy bo'lganda men u qarorga o'zim kelganman paxtakorga o'tishga. Ruhiy bo'lganda men paxtakorga tanlamagan bo'lardim, paxtakorga bormagan bo'lardim. Asosiy sabab ham jarohat deb o'ylayman. Tiklanish jarayoni juda ko'p vaqt olganmi? Juda ko'p bo'ldi. 1.5 yilda masalan trenirovkalarga qo'shilgan bo'lsam, o'zi ozgina sal ozgina chepeli bo'lib, ozgina vaqt cho'zilib qolganda shuni hisobiga. Xo'p, kim kuchliroq? Maksim Shatskiy, Odil Ahmedov, Aleksandr Geynrix, Mirjalol Qosimov. Bittasini tanlash kerak va nima uchun? U kuchli deb hisoblaysiz? Yo'q, haqqimmi hozir? Hamma o'zini, masalan, o'zini pozitsiyasida eng kuchlilarni aytasiz-da. Hammasi o'zini pozitsiyasida kuchli. Yo, qaysi biri futbolchi sifatida ko'proq foyda olib kelgan deb hisoblaysiz? Men Odil akani tanlay qolinglar, Odil aka bo'lsin. Bilmadim endi, balki hozir ham masalan nima deydi futbol faoliyatlarini olib borayotgan, balki birlik ko'p birga o'ynaganim hisobiga bilmadim shunaqa qaror keldi. Xo'p, yaqinda bir majburlaganingiz uchun tanladim-da, o'zi tanlamoqchi. Yo, bu tomoshabinni savol aytamanku. Yaqinda bir maqola o'qidim. Aynan shu maqolada O'zbekistonda kelishilgan o'yinlar hali ham bor, lekin bu yerda hakamlar aybdor emas. Hakamlar o'zining ishini qiladi. Ikkita jamoa shunchaki hakamlarga o'zining ishini qurib, bu yog'ini o'zimiz davom ettirib qo'yamiz. Qabiladagi ishlarni qilishadi degan bir fikrda yozilgan maqolani o'qidim. Qaysi saytligi esimda yo'q. Siz qanaqa hisoblaysiz o'zi? Bizni quyi ligalarimizda bormi kelishilgan o'yin? Masalan, shaxsan men bu narsani bilmayman. Chunki men o'zim o'ynagan o'yinlarda hech qachon unaqa bo'lmagan va o'shaning uchun ham masalan boshqa o'yinlarga men boshqalarni jamoasiga ham javob bera olmayman. Nimaga o'zbek klublari Chempionlar Ligasida ancha vaqtdan buyon yaxshi natijalar qayd eta olmayapti? Bu tarkib bilan bog'liqmi yoki moddiy tomonlari ko'proqmi? Endi bu sabab bilmadim, lekin o'tgan yili masalan Paxtakor bilan o'sha liga chempionatida masalan to'g'ri, masalan nima deydi, pol finalga chiqilmadi, adashmasam pol finaldan qaytdi. Bu yil ham guruhdan qaytdi. Pol finalga chiqa olmadi deydi. O'shanda lekin hammani o'tgan yili yaxshi natija qayd etgandi, lekin Paxtakor. Ha, yo'q, natija unaqa zo'r emas, masalan yengilmagan. Bu yilgidan ancha yaxshi edi. Ha, bu yilgidan yaxshi, lekin asosiysi ularni nima deydi, o'sha Qatarda bo'ldi-yu, o'zi oxirgi anaqasi. Sikl. O'shanda masalan ko'pchilik jurnalistlar, ko'pchilik masalan murabbiylar og'zida Paxtakor edi, chunki juda ajoyib o'yinlar ko'rsatdi. Bu yil balki o'sha nima deydi, moliyaviy tomon sabab balki murabbiy almashgani rol o'ynadi menimcha. Yo'q, lekin almashgani rol o'ynagan, lekin hozirgi murabbiy ham mana ishlaganman. Peter Hustra. Hustra yaxshi murabbiy, zo'r murabbiy deb bemalol ayta olaman, yaxshi murabbiy. Lokomotivning keyingi mavsum maqsadlari qanaqa degan savol. Keyingi? Yo, shumi? Keyingi deb yozilgan. Keyingisini bilmadim. Menimcha bu muxlis bu mavsum hali nima deydi, yo'q, kuzatmayaptilar. Noto'g'ri savol bergan bo'lishlari mumkin. Keyingi mavsum bilmadi, masalan, bu mavsum chempionlik qo'yilgan. Nimaga yoshligida biroz nomi chiqqan futbolchilar keyin o'sishdan to'xtab qolishadi? Asosiy sabablarni sanab o'ta olasizmi? Bunga sabab olib keladigan? Asosiy sabab balki mayli, o'zini ustida ishlamay qo'yish deb tanlay olinglar. Faqatmi? Oddiyroq. Endi hozir bu javob qanaqadir kelmaganiga o'sha oddiyroq qilib. Juda yopiq javobdi aslida bu. Ya, bilmadim, lekin boshqa sabab. Jamshid Iskandarov haqida savol berilgan, kutilgan ishonchlarni oqlamadi. Nima uchun deb hisoblaysiz? O'zi aslida uni potensiali juda ham yuqori futbolchi deb yozishgan. Jamaka to'g'risida masalan men tan olaman, u masalan u bemalol ayta olaman, tan olishmas, u juda ko'p narsani o'rganganmanda biz o'sha Paxtakorda yoshligimizda, endi asosiy jamoa bilan mashg'ulotga qo'shilgan paytlarimiz jamaka уже jamoani lideri edilarda, o'shanda juda ko'p narsa o'rganganman. Qanaqa gaplashib ham hayoti ham ko'proq o'yinlarini ko'ribdi masalan. Potensialga kelsa o'zini oqlaman desa, masalan nima deydi, futbolchini hayotidagi narsalarni masalan bilmay yozganlarda bu akamiz. Shunchaki o'yinni ko'rib yozgan odamda bu. Shunaqa qabul qiling. U jamakada bir yilcha jarohat bilan qiynaldilar. U yoq Germaniyaga bordilar, Serbiyaga adashmasam borib keldilar.
ozgina jarohat ham bo'ldi, lekin nima deydi, o'sha paytida o'zi futbol emas, o'zi любой sportni shunaqa, masalan bugun yaxshimisan, ozgina sifat bo'lsa, сразу обсуждение boshlanadi. И сразу nimadir kritika pastga tushishga nimadir bo'ladi qilishadi. Masalan bu yomon holat emas. Har bor narsa bir xilgi insonlar mana o'ziga ana qilish kerak. Shu kritika o'zini yana nima deydi, boshqa qirralarni ochish uchun anaqa shans bo'lishi kerak deb qarasa, o'shanda menimcha yaxshi bo'ladi. Bizda skautlar bormi degan savol bor. Bizdami? Skaut endi agent ha, mana chet joylardagi o'yinlarni kuzatib, o'zini jamoasiga futbolchini taklif qiladiganlar. Chunki oddiy misol, masalan, oddiy bizani o'zimiz klublarimizda ham shunaqa sporting direktor yoki seleksioner bo'ladi. Shu masalan, o'rtoqlik uchrashuvlariga borganda boshqa jamoadagi, masalan, yoshlarni, masalan, o'rtoqlik uchrashuvda asosan yoshlarni qo'yishadi, ani asosiy jamoada o'ynamaydigan, ikkinchi yoshlar jamoasida o'ynaydiganlarni qo'yganda o'shalarni ko'rib, masalan, mani masalan shaxsan mani ham Paxtakor o'sha asosiy jamoasida, masalan, men mashg'ulot olib yurganimda Nomo Hasanov o'zi bizni shug'ullantirgan, mani bilgani uchun Qo'qon jamoasiga taklif qilganlar. U yoki murabbiy bo'lganlaridan keyin. Tushunarli. Javohir Siddiqovning yaxshi davrlari ortda qoldi deyishadi. Qo'shilasizmi? Yo'q, ana qo'shilaman deyman. Albatta qo'shilmayman, Xudo xolisi oldindan emas. Demak, bu eng yaxshi natijangiz emas-da, hozircha bundan ham yaxshilari bo'lishini umid qilsak bo'ladi bemalol. Xudo xolisi. Xo'p, terma jamoada o'zingizni darajangiz qanday bo'lishini xohlardingiz? Burchak to'p tepadigan futbolchi, standart vaziyatlardan foydalanadigan futbolchi va shunga o'xshagan sabablarni sanaganlar. Jamoaga ko'proq foyda keltiradigan o'yinchi. Qisqa qilganda shuda. Orzuingizdagi O'zbekiston milliy terma jamoasi? Qaysi ma'noda? Eng yaxshilari deb hisoblaydiganlaringizni eng yaxshi pozitsiyalarga joylashtirib bering. O'zimizdan futbolchilardan shunda. Bilmadim, hozir bitta chiqib ko'proq topib qo'yadi-yu. Masalan, asosiylari, masalan, Nesterov masalan tanlaydi. Asosiy darvozabon Nesterov. Ključovoylarni tanlaydi-lu. To'rtta himoyachi. Odil aka Ahmedov, masalan, Mirjalol aka Qosimov o'sha paytda. Yo, himoyadan boshlang. Ha, himoyadanmi? Darvozabon Ignatiy Nesterov bo'ldi. To'rtta himoyachi. Chapda mana Vitaliy Denisov tanlaydi. Yana kim? Anzur aka yonlarida. Anzur Ismoilov. Meni kim bor? Baxtiyor aka Antaliy Ashurmatovni yonlariga. Endi asosiy bizga endi bizdan o'tgan anaqa pakaliniyani tanlashga harakat qilyapman to'g'risi. Yo, tushundim. Shuta himoyachi bo'ldi. Shutami? O'ng kraydami? O'ng krayni bilmadim endi. Mayli. Qurat Muhammadiyev tanlaydi-lu. Jalol aka. 3 qiladigan bo'lsak, Jalol aka, Odil aka, Server Jiparov. Hujumga? Hujumga ham. Shaski, Yenrix, yana Eldorni qo'yamiz mana. Aha, tushunarli. Xo'p, qaysi kallasi bilan Qo'qondagi maestro rolini tashlab Paxtakorga pianino ko'tarishga bordi? Bilardi-ku u yoqda u pozitsiyada dirijyorlik ko'pligini degan fikr bor. Boshini biroz qo'pol boshlaganlar, lekin majoziy ma'noda chiroyli tushuntirish berganlar sizni holatingizga. Endi ko'proq bu anu nima deydi? Anu nima deyiladi? Maestro anu. Xo'p, javob beringchi. Qo'qon jamoasi asosan maqsad Paxtakorga o'tish. Paxtakor kuchli jamoa bo'lgani, kuchli jamoada o'zimni sinab ko'rish va shu kuchli jamoa orqali, masalan, yaxshi yana dalishi, o'sishga erishish maqsadida o'tganman. Masalan, u fikrlari u tomon yomon tomondan qarayotlar. Mening maqsadim yaxshi tomon bo'lib, har doim masalan, inson o'shani aytganlaridek, masalan, nima pianino bilan pianino chalgani ketyapman deb o'tmaydi hech qachon odam. Naburud yaxshisin, dalish o'saman, dalish yana kuchli. Lokomotivga nima o'tdingiz? Lokomotivga o'sha asosan masalan, chetdan taklif bo'lganda ham men aytdim, masalan, uydagilarga maslahat qiladigan odamlarimga aytganman, bormayman. Lucha masalan, jarohatdan keyin o'ynamadim. Paxtakorda ko'p bab 50% ham o'ynamadim, ne masalan, jarohatdan keyin. Eski formamni tiklash uchun hakamatifga keldim asosiy sabab.
shu jamoani masalan ko'ra bildim. Masalan, Muhit yangi trener, murabbiy, masalan, Yevropani treneri, o'yin uslubi, asosiysi keyin murabbiy xohishi, masalan, futbolchilarni yangi futbolchi o'zi tanlaganda. I kelgan shu jamoaga yordam berib, shu chempionlik zadachasi bor deyildi. Eng asosiysi negizida o'zimni formam tiklash uchun. Top 5 chempionatlar orasida qaysi jamoaga muxlislik qilasiz? Barselona. Nima uchun? Messi sababmi? Shunaqa bo'lsa, shu asosiy sabab. Yo, Messi emas, o'zi yoshligimdan shu nima deydi? O'yin uslubi yoqadi menga. Xo'p. O'ziga to'q ziyoli oiladan chiqqan futbolchi deb eshitganman. Aslida yaxshi futbolchilar kambag'al oilalardan chiqardi. Shunaqa stereotip bor. Yo, bu formulaga qo'shilmayman. To'g'ri, masalan, ko'proq futbolchilar, masalan, qiynalgan o'sha kambag'al deb xo'proq qilib, shunaqa oiladan chiqqani sabab uchun ham bu savol tug'ilganda, masalan. Yo, ko'proq shunaqadan chiqqan, haqiqatan. Haq. Yo, bu borgan, prosta insonning o'ziga bog'liq hamma narsa. Gap moddiy muhitda emas-da, to'g'rimi? Shunaqa, shunaqa bo'lsa kerak. Jahon futbolida men adashmasam, Kaka boy oiladan chiqqan-da, men shu adashmasam. Yo'q, ular jam oilasiga hech qiziqmagan men. Xo'p, aynan bo'yi va gavdasi kichikligi xalaqit berganmi faoliyatida? Sizni Modrichga o'xshatishdi. Yo'q, masalan, xalaqit bergan desam, hozir noshukurlik bo'lib qoladi. Hech qachon unaqa narsa bo'lmagan. Hozir sal o'ylanib qolganim ham o'zi xato bo'ldi-da. Tizzadan olgan jarohat haqida gapirib bersin. Qaysi o'yinda bo'lgan, qancha vaqt davolangan? Persepolis bilan bo'lgan, Toshkentda Liga chempionatida 30-minutdami shu olganmi, tizza qayrilib ketgan. O'shani nima deydi? O'zi yaxshi razvratsiya qiladiganlar tushunadi, o'sha Kristab Razni uzilib ketgan, masalan. O'shandan keyin operatsiyaga uchib ketdim Turkiyaga, yo'da ozgina nima deydi, muvaffaqiyatsiz bo'ldi birinchisi. Keyin bir oydan keyin uchib ketib, ikkinchi marta bo'ldim-da. Shunaqa. Shundan keyin 1,5 yildan keyin tiklanish sal cho'zildi. Sababi 2 marta. Qancha vaqt kopto bilan muomala qilmadingiz umuman? Kopto bilan muomala qilmaganim aniq esimda emas, lekin 3 oyda hassani tashiganman-da. Tushunarli. Nega futbolchilarning oyog'i nozik bo'ladi, juda ham ko'p jarohat olishadi. Bu yuklamalarning ko'pligidan bo'ladimi o'zi odatda? Yo'q, masalan, noto'g'ri gap. U naburot. Qanaqasiga futbolchi asosiy oyog'i, oyog'iga har doim masalan trenajyorda masalan, u noto'g'ri gap. Masalan, fiziki oyog'idan naburot kuch ko'p bo'ladi. Endi nima deydi? Hammasi xudodan, jarohat yonma-yon yuradi baribir. Hech kimga ravo ko'rinmaydi, lekin u jarohatlar. Xo'p, Cooper, Arveladze, Sekera kimni qo'l ostida yaxshi o'ynagan va qaysi biri ishonmagan sizga va nima uchun? Endi hozir bu savol endi provokatsionroqda, masalan, bilib turibdi shu Arveladzeni masalan o'ynamaganman, aytdim chunki sababi jarohat bo'lgan. Xo'p, Arveladzeni olib tashlaymiz. Cooper bilan provokatsiya bo'lmaydimi? Yo, unga ham bu savol masalan siz bermayapsiz shakil, masalan muxlislardan kelgan. Yani bu siz o'z mandan o'zingiz berayotgandek sal o'zingiz ustasiz-da, o'shanga hayron bo'ldim. Yo'q, yo'q, endi men shunchaki o'qib bersam, siz ham shunchaki javob berasiz. Yo'q, u uchalasini ham qo'yish qo'yuring. Nima dedingiz oxiriga? Cooper, Arveladze, Sekera kimni qo'l ostida yaxshi o'ynagan, kimlar ishonmagan va nima uchun? Yo'q, hammasi ishongan. Ishonchga to'g'ri kelsa, yaxshi o'ynagan, masalan, Cooper paytini tanlay olaman. Sababi u paytda jarohatim bo'lmagan, jarohatdan tiklanish shunaqasi bo'lmagan, chunki o'sha paytda eng optimal formada bo'lganman. O'shaning sababi. Futbolchilikdan keyingi faoliyatingizda o'zingizni murabbiy sifatida hozircha tasavvur qila olasizmi? Hozircha. Shaxsan o'zim nima deydi? Sizdan murabbiy chiqadim. Murabbiy bo'lmayman deb o'zim aytardim. Chunki mana shu oxirgi paytlarda masalan yonimdagi anaqalarni ko'rib, sal menda ham qiziqish paydo bo'ldi. Bilmadim lekin vaqt ko'rsatadi, lekin uni O'zbekistonda futbolchi bo'lib turib keyin murabbiyga aylangan kimni eng yaxshi deya olasiz Mirjalol Qosimovdan tashqari? Kimlar bor masalan? Hozir aniq Ulug'bek Baqoyev bilan. Timur Kapadze. Timur Kapadze. Xo'p, futboldan tashqari ikkita savol. Qizlardan kelganini ham aytib ketdik. Sevganingiz bormi? Yo'q. Yaxshi.
kelajakda farzandlarga qanday ota bo'la oladi Javohir Siddiqov? Futbolchi qilgan bo'larmidingiz o'g'lingiz ham? Agar majburlab, ana majburlab bo'lmaydi. Xohlasa qilgan bo'lardim. Tushunarli. Xohishi bo'lsa. Javohir aka, blitz qisqa, yana ham qisqa demoqchimanda, londa va sizdan bo'ladigan iltimosimiz haqiqati bilan javob berishingiz. Bu hammaga beriladigan savol, buni o'zgartirmaymiz chunki. Ismingizni kim qo'ygan? Adamlar. Yaxshi odammisiz o'zingizni qarashlaringiz bo'yicha? Odam o'ziga baho bermaslik kerak. Yaxshi. Hurmat talabmisiz? Yo'q. Pessimistmisiz, optimistmisiz? Bu so'zlaringiz tushunmayman to'g'risi. Любой bo'lgan hodisaga yaxshi tarafi bilan qaraysizmi birinchi yoki yomon? O'sha ekan, birinchisi ekan. Xo'p. Aqlingizni ko'proq ishlatasizmi, yuragingizmi? Aql. Pasportingizdagi rasmingizdan qoniqasizmi? Qoniqaman. Qorboboga xat yozganmisiz? Yo'q. Odatda qo'l soatni qaysi qo'lga taqasiz? Chap. Darvoza yoki eshigingizga taqa osilganmi? Tushunmadim. Darvoza yoki eshigingizga taqa osilganmi? Yo'q, yo'q. Ertalab birinchi kiradigan ijtimoiy tarmog'ingiz? Instagram. Hech qachon esingizdan chiqmaydigan kun? Bunaqasi yo'q ekanmi? Kimga muhtojligingiz bor? Hech kimga. Bittada qo'lingizga ushlagan eng katta pul? 100 ming. Bola boshidan ma'lum, boshidan sizni nimangiz ma'lum edi? Futbolchi bo'lishim menimcha. Bir kunga prezident bo'lib qolsangiz nimani o'zgartirardingiz va u o'sha o'zgartirgan narsangiz qoladi oxirgacha? Men o'zimni hali u anaqada sohada ko'ra olmayman. Qaysi shaharga borgingiz keladi? Braziliyaga. Spa salonga borganmisiz? Yo'q. Qaysi o'qishda o'qishni xohlagansiz, lekin o'qimagansiz? O'qiyman, u xohlagan, o'zim xohlagan o'qishda o'qiyapman hozir. Sizni kim bo'ladi deb o'ylashgan? Futbolist, menimcha. Kimdan andoza olib yashaysiz? Adamlardan. Siz uchun dunyodagi eng yaxshi odam? Ota-onam bo'lsin. Qaysi odatingizni yo'qota olmayapsiz? Chuqurlashib ketaman ko'p anaqalarga. Mavzularga ishlaganmi? Asosan yomonroq narsalarga. Nimani boshidan boshlagan bo'lardingiz? Maktab paytini menimcha. Hamma o'zini baxtli his qiladigan joyga borsin deysa, siz qayerga borasiz odatda? Uyga. Idealingizdagi juftingizga loyiqmisiz? Menimcha ham. Hop. Etilik qizingiz bo'lsa, o'zingizga o'xshaganiga berarmidingiz? Berardim, mayli, anaqa sal o'ziga katta baho berish bo'lib qolsa ham. Qaysi iqtidoringizni past baholashadi aslida unaqa emas? Odamlar bilan chiqishi bo'lsa kerak menimcha. Kim bilan munosabatlaringiz har doim masofada? Kiyizlamachilar bilan. Harakat qilyapsiz, lekin o'xshamayapti. Qaysi ish? Bilmadim, men anaqa harakatga kirsam har doim yo'q, o'xshaydimi? O'xshatishga harakat qilaman. O'xshatmagunimgacha qo'ymayman. Yaxshi. Xiyonat qilishganmi? Qaysi ma'noda? Umumiy ma'noda, do'st, og'ayni, sevgi, u farqi yo'q. Bo'lgan, ha, kattasi bo'lmagan. Bo'lgan bo'lsa ham unaqa arzimaydigan. Eng ko'p necha pulga uxlatishgan? Yo'q, uxlatishmagan. Atrofingizdagi 10 ta odamdan nechtasiga ishonasiz odatda, o'rtacha hisobda? 10 ta odamdan, o'rtachadanmi? Obshi olib aytasiz. Aytaylik 100 tadan, 1000 tadan. Men 10 tani misol qildim. 5 ta. Qaysi savolga nega javob bergingiz kelmaydi? Tushunmadim, qaysi savolga? Nega javob bergingiz kelmaydi? Qaysi mavzularda sizdan so'rashligini xohlamaysiz? Bilmadim, hech anaq bo'lmagan ekanman. Aytadigan gaplaringizga o'zingiz qanchalik amal qilasiz? Amal qilmaydigan gaplarim aytmaslikka harakat qilaman. Ishga yoki o'qishga pora berib kirganmisiz bir marta bo'lsa ham? Yo'q, unaqasi bo'lmagan ekan lekin. Qaysi ishda me'yorni bilmaysiz? Me'yor trenirovkada. Agar miyingizda sheriit programmasi bor bo'lib qolsa, birovdan o'zingizga nima funksiyani o'tkazib olgan bo'lardingiz, menga shu yetmayapti deb. Sheritani o'tkazib oladiganmi? Bilmadim. Anaqa bo'lsa kerak menimcha, ingliz tilini mukammal bilib olish. O'zingizdan birovga nimani bemalol menda shu yaxshi ishlaydi deb o'tkazib bergan bo'lardingiz?
odamlarga ishonch bo'la qolsin. Bugun siz bilan birga bo'lmagan odamlar nima uchun sizdan ketishgan? Ketishgan? Bilmadim. Ular o'zlarini qarori, afsuslat qilmayman. Atrofingizda til bilan yuradiganlar ko'pmi? Atrofimda emas, o'zi ko'p. Bugungi kunda kimga nimani isbot qilish bilan ovorasiz? Shu eng yaxshi oldingi formamdan ham yaxshiroq bo'lishga xudo xolis. Odatda necha pulga boshdan oyoq kiyinasiz? Boshdan oyoq? Bilmadim, balki har xil. O'rtacha hisobda. Anaqa mavsumga qarabdi. Masalan, qishda qimmatroq, yozda deylik. Yozda mayli 500 dollar bo'lsin, boshdan oyoq. Agar muvaffaqiyatingiz 10 qavatli bino bo'lsa, hozir nechinchisigacha chiqa oldingiz? 2, 3 bo'lsin. Qaysi ishga guvoh bo'lib qolganingizdan xijolat bo'lib yurasiz? Unaqa vajni, muhim ishmasligiga islom ham lozim. Melchili bo'lsa kerak. Qanday odamlarni jinis suymaydi? Kizlamachi. Shuncha yil yashab, qaysi savolingizga hozircha javob topa olmadingiz? Deyarli bilmadim. Bilmadim. Sizda bugun dunyoviy, moliyaviy nima yo'q? Yeta olmayotgan moddiy narsangiz. Moddiy? Xudoga shukr, hamma narsam bor. Ana hamma qo'yotdi-ku deb qanaqa noma'qul ish qilib qo'ygansiz? Birovlarga qarab ish qilmayman. Yaxshi. Tili baliq tutib olsangiz, tili ketmasdan qo'yib yuborgan bo'larmidingiz? Yo'q, yetardim. Hayotingizni kino qilamiz deysiz, yuzingizlar bilan o'tirib ko'rgan bo'larmidingiz? Yo'q. Oxirgi 10 kunda Google'ga poisk bergan narsalaringizni birovga bemalol ko'rsata olasizmi? Ko'rasim? Yo'q. Eng ahmoqona orzuingiz nima bo'lgan? Ahmoqona? Bilmadim, yoshlikda bo'lsa kerak, islomadim, asosan unaqa. Necha pul oyligiga maksimal darajada mehnat qilgan bo'lardingiz? O'zim qoniqtiradigan. Necha pul? O'zim qoniqtiradigan. Ayta olmaysiz. Qoniqtiradigan oyligingizni savol bermayapsiz-ku? Olindi deb hisoblayman. Oxirgi marta qachon oila a'zolaringizni nima bilandir xursand qildingiz? Onamlarni yaqinda tug'ilgan kunlarida. Onamlarni o'zlarini, oila a'zolaringiz deganingiz ota-onangiz bo'lsa, onamlarni o'zlarini yaqin. Kimni eslasangiz ko'zingizga yosh keladi? Yosh keladiganmi? Bormi? Kim emas? Davrni eslasam. Gunohlaringizda telefoningizning hissasi kattami? Bo'lishi mumkin. Bu dunyoni yaxshi ko'rasizmi? Bu dunyoni ham, u dunyoni ham. Aytaylik, uylandingiz va ayolingiz rozi bo'ldi, yana bittasiga uylanishingizga uylanarmidingiz? Bizani uyda umuman stroyga qarashadi bunaqa narsaga, ruxsat tegmaydi, to'g'risi. Xo'p, hech kim bilmaydigan sirlaringizni biladigan insonning ismi? Yo'q. Qaysi qilgan ishingizdan qattiq afsus qilasiz? Qattiq afsuslanadigan ishimmi? Mayli, jarohat olganim bo'lsin. Iymoningiz oldida qarzingiz ko'pmi? Ko'p. Kim o'limi sizga qattiq ta'sir qilgan? Dodamlar. Bo'g'zingizdagi oxirgi nafasingizni qaysi so'zga ishlatish xohlardingiz? Kalimaga. Qaysi qabristonga qo'yilishingiz haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Yo'q, o'ylamaganman. Uni farqi yo'q menimcha. Ketar chog'ingizda yoningizda kim bo'lishini xohlardingiz? Yaqinlarim. Va oxirgi savolim, tushingizda oxiratingizni ko'rish xohlagan bo'larmidingiz? Albatta. Maroqli suhbat uchun, qiziqarli va ochiq javoblar uchun alohida tashakkur izhor etamiz. Ishlaringizga va iymoningizga mukammallik tilab qolamiz. Sizni yana kutib qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'linglar.